kimyoviy bog'lanishlar o'n birinchi test ozon va olmosning kristal panjaralarini aniqlang hop ozon bu bilamizki gazsimon modda o'sha ozon qatlami ya'ni ozon ə, ultra binafsha nurlardan himoya xama qilishini hammamiz eshitganmiz va kisloroddan farqli o'laroq ozon inson uchun zaharli bo'lgan gaz modda hisoblanadi demak ozon normal sharoitda Ə, gaz modda uni qattiq holatga o'tkazish uchun judayam past temperatura talab etiladi qaynash va suyuqlanish temperaturalari judayam past hisoblanadi shu sababli ushbu moddalar demak molekulyar kristal panjaralar hosil qiladi qattiq holatda bo'lganda molekulyar kristal panjara hosil qiladi demak ozon molekulyar kristal panjara ho'p olmoz uglerodni demak alotropik shakli olmos Ə, kristal panjara tugunlarida demak atomlar joylashadi olmosda va atom kristal panjara bo'ladi atom kristal panjara bo'ladi bilamizki atom kristal panjarali moddalar kristal panjara tugunlari o'zaro kovalent bog'lav orqali juda judayam qattiq bog'langan bo'ladi bir biriga va ushbu moddalar demak qattiq moddalar tabiatda eng qattiq moddalar atom kristal panjarali tuzilgan moddalar bo'ladi masalan bitta misol kremniy to'rt oksidi yoki kremniy karbid masalan misol yoki olmosz tabiatdagi eng qattiq modda deb aytiladi olmoz demak atom kristal panjarali modda hisoblanadi olmos ho'p ikkiga a birga b to'g'ri keladigan javob bo'lishi kerak bir b ikki a b javobiga